Aka, mashinani ko'ryapmiz. Aha. Yaxshi, нормальный ekan. O'zim mingan mashina. Xo'p, hamma gap narxida qoldi, aka. Xudo xohlasa. Nima deysiz? Endi qaysi, siz narx chiqarasizda, endi siz aytasizda nima bo'lishi buyog'ini. Endi man 6000 deyapman. 5000 deymanda, aka. 5000 sal kamda. 2011, 230 ming yurgan. Пробег, halol. Halol yurgani. Xo'p, uchinchi pozitsiya, avtomat. Lyukida ozgina ishi bor ekan. Ozgina bor, ha, ozgina kamchilik bor. Endi zo'r sotmaymiz endi. Ha, motori? Bor. Motori, aka, 15 ga 21 bo'lmadi ekan. 1 15 ga 20 bo'ldi. Полный qildi. Полный qilgan motor. Javob. Ha, noldan hamma шланг, патрубка yangi qo'ygan. Boylargacha yangi hammasi. 5000 ga Akkumulyator ham yangi. beravering, aka. Yo'q, sal qo'sh. Лояльность qilib berasizmi? Ha, kelishamiz, aka. Yo'q, odam bo'lsa, ha. Shu kolonka, mafon, Ha, hamma turishi, aka, hammasi. Hech narsa olinmaydi, aka, shu turish. Shu turish. Aka, kam emas ku. Mana bu стойка dagi plastmassalar bormi? Tayyor turibdi, aka, bagajda turibdi. Bormi? Ha, olib qo'yganman, aka. Ha, bo'ldi. Tayyor, aka, u narsalar Xudo yo'q, xohlasa. hammasi bor. Keling, aka. Hammasi bor. 100 qo'shdim. Kam, aka, sal 501. qo'shing. Yo'q, aka, Kanalga. Sal bor, aka. Bering. Astoydil. Sal bor. O'sha, aka. Sal bormi, ko'proqmi Bor, lekin? Ozgina bor endi. Kelsak beramiz, aka. 5200 bo'ladimi, aka? 5,5 mingga baland lekin mo'ljalingiz 5,5 bilaman. Ha, aka? Sal bor. 5 to'rt qilaylik, aka. 5,4 ga berasizmi? Beraman. 5,3 ga beravering. Beramiz. 5,3 bo'lsin. 5,4 bo'lsin. Aka, 5,3 ga. Assalomu alaykum. 5,3 ga beravering. Bo'ladimi, aka? Agar ostoy oladigan bo'lsa, berdim, 5. Berdingizmi 5,3 ga? Xo'p, краска si ikkita, kolonkasi, bitta порог ida. Порог ida bor ozgina, bo'ldi. Boshqa joyi Boshqa joyi toza. Top toza. Tekshirib olasiz. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Obunachilarim, bunaqa краска si почти tozasini topish o'zi qiyin. Kolonka, mana bu yerda усилитель bor, 500 talikmi, 1000 talik Kenwood усилитель i. A, Pioneer mana bunaqa monitorli mafonlari bor ekan. Malibu rullari. Gazi ham bor, ha? Uchinchi поколение gaz. Gazni ham yaxshi yuradi. Ya, gazi cho'tki. Bosib olinglar, lekin 5300 dollarga zo'r narx.